Barcha barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan mana Sardor kanalida men Islom Sardor. Bugun do'stlar Qirg'izistonga kelganimizda sizlarga mol boqish jarayonini ozini ko'rsatib ketamiz. Talablarga binoan juda ham so'ralgan takliflar ko'p edi. Molni qanday boqish bo'yicha ko'rsatib bering deydi. Hozir birinchi o'rinda bu yerda molxona qurilishini ko'rsataman. Bizda o'sha pena blok yoki shkvarka blok deyiladi, o'shandan qurilgan ekan va o'xirlari, suv berish jarayonlari, yemlari, bu yerda boqish tartiblari chicha boshqacharoq ekan. Shuning uchun sizlarga ko'p gapirmasdan uni ko'rsatib, tushuntirib, nimalar qilishlarini va qanday boqishlarini, molxona qurilishi hammasini ko'rsatib aytib o'tib ketamiz. Qani unda biz boshladik va kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang va like bosishni ham unutmang. Podelitsiya qilib Odnoklassniki Facebooklarda yordam bering. Qani unda biz boshladik. Endi muddaoga o'tadigan bo'lsak, bu yerda bu o'txona 18 ga 6. Bu yer tepasi ikkinchi etaj o'txona ekan, pastda esa yemxona. Bu yerda mana Qirg'izistonda faqat kunjara bilan boqishar ekan. Hozir sizlarga novoslarni hammasini ko'rsataman, boshida yemini ko'rsatib ketay deyapman. Bu hozir kunjara, o'zimizda ham chiqib turgan kunjara. Bu o'sha mollarga beriladigan yem. Xo'p, yemni mana shunday aralashma holatda berishar ekan. Xo'p, demak, bunga nimalar qo'shishadi? Bu yerda xo'p, mashina hozir 50% makka va 50% arpani maydalangan holati. Mana shu qoplarda. Endi bunga mana shunday un kevakni qo'shishadi. Un kevak. Xo'p, bu yerda taxminan 20-25% o'rtasida 1 kiloga 1 kilogrammga chamalaganda. Xo'p, 50% makka bilan arpa va qolgan foizini 20% un kepak, kepak deyiladi, o'sha bug'doydan chiqqan va 30% kunjara tashkil etar ekan. 30-35% kunjara tashkil etar ekan. Shunda mol hech qanday assatga qoldirmasdan yer ekan. Mana bu o'sha aralashmamizni tayyori. Bu yerda mana ko'rib turganingizdek. Mana kunjara. Xo'p, un kevak va arpa va mana makka. Mana shundan tayyor bo'lgani mana shunda. Mana hozir taxminiy olib turib, bitta mol uchun bir kuniga 2 mahal berishar ekan. 2 mahal berishar ekan va undan so'ng 2,5 kilodan bitta novvos uchun. Hammasiga standart shu holatda. Hozir mana sizlarga novvoslarni ko'rsataman, bir ko'rasizlar. Xo'p, mana bu yerda qatorasiga 36 ga 18 molxonamizning tuzilishi mana shu holatda. Xo'p, tunuka shifrlardan qilingan, temirlarda mana shunda yopilgan. Xo'p, ventilyatorlar qo'yilgan va mana shunday suv yozgi holatga suv chiqish uchun maxsus purkovich bo'ladi-ku, kranga. O'sha holatga moslashtirilgan. Bu mana yozgi holatga hisoblaganini aytib o'tib ketyapman hozir. Boshlanishiga mana shunday holatda va tepasi ochiq. Tepasi hozir ochilyapti ekan. Navbat mana bu sekin ochib boramiz ish. Kun isigan sari ochib boramiz. Va tunikadan issiq urmaslik uchun pok qo'yib ketganmiz. Shuni ham aytib o'tib ketdim deyishdi. Hop, devorlari o'sha aytib o'tganimizdek shlaka blokdan tayyorlangan. Bu yog'i mana maxsus yosh buzoqlar uchun. Odatda bular yoshrog'idan olib turib va 1 yil yoki 7 oy 8 oy yetiladiganini shunaqalarni boqishar ekan. Endi eng qizig'i bu yerda menga juda ham yoqdi. Mana shu o'xir holati. Mana shu o'xir bu yerga mana temir aytib o'tganmiz oldingi videolarimizda. Mana shu holatda temirlar mol bu yoqqa o'tib ketmasligi uchun. Hop, o'xirimiz mana shu uklon shaklida. U yoqqa qarab pastlagan. Sababi mana bu yerda kran bor. Krandan suv ochasiz. Mol ertalab yemini yeb bo'lgandan so'ng bir qator shipirib, undan so'ng bu yerda shunday kelgandan keyin uklon shaklida mol suvini ichib bo'lgandan so'ng mana bu yerda ochiladigan mana bunaqangi joyi bor ekan. Mana bu joyini hop suvni chiqarib yuborganingizdan keyin shipirgida mana devorni ichida truba ketgan ekan yana bitta. Bu turba esa mana bu yerga chiqar ekan. Hozir u tomondan tushgan suv ham mana hozir bu yerga yig'iladi. Bu tomondan tushgan siyziki ham shu yerga yig'ilib, mana shu yo'lakdan mana shu tomonga chiqib ketadi, ko'cha tomonga.
ko'cha tomonga hammasi siydiklar u yoqqa chuqur kovlashgan ekan, to'rga to'r kovlaganmiz deyishdi. O'sha chuqurga siydigi borib to'planib o'zi yer tagiga kirib ketadi yoki qandaydir yer tagiga kirib ketadi yoki o'shanda ovolishadi. Endi bu yerda hop bir yil boqilay turgan novoslar ham bor ekan, 6 oy boqishay turgan novoslar ham bor ekan. Qaysi biri qanday yetilishiga qarab turib, o'sha holatiga qarab turib sotishaverar ekan. Menga hop eng yoqqani mana shu holatda bo'ldi, sababi hop suv berish jarayoni shundan iborat ekan. Ha, obet mahalliga quruq o't berilar ekan. Hop qandaydir pichan yoki boshqa mana shunaqa ekan. Ajri holatdagi pichan yoki boshqa o'tlardan berishar ekan obetga holatga. Ertalab kechqurungi kunjara o'sha aralashmani berishar ekan. Hop bu yerda tozalanish jarayoni taglari g'ishtdan bitta lopatka bemalol sig'ib go'nglarni olish uchun maxsus mana shunday arabada ko'chaga olib chiqib tashlashaveradi. Bu yerda novoslarni ko'rib to'g'risi havasingiz keladigan jarayon. Xo'p, aytadigan bo'lsak yozgi holatga ventilyatsiya mana 32 ga 18 degan bo'lsak, mana shu yerda nechta novos bor? Hozir 81 ta novos bor. Demak 81 ta novosni hozir mana shu joyda yemlashyapti va undan tashqari mana yerda yana bo'sh joy turibdi, u yerda ham bemalol yemlasa bo'ladigan jarayon. Xo'p, har bitta novos uchun bemalol mana yozib turadigan 2,5 metr, 2 metr atrofida joy qoldirishgan novos bemalol yotib turadi. Baylanish jihatiga boya aytib o'tganimizdek mana bitta latokka to'planadi, o'sha latokdan siydigi o'sha tashqariga qarab chiqib ketadi. Uni mana temirda sunuka qalinroqda yopib qo'yishibdi, sababi ertaga go'ng yana siydik bilan aralashib kirganda lopatkada tozalab olib tashlashligi uchun. Xo'p, mana yozgi holatga ventilyatsiya aytib o'tganimizda molxona oma haqiqatdan chiroyli qurilgan ekan, qoyil qolsa arziydigan. O'zingni bos. Katta novoslarimiz ham bor bu yerda, kichkinalari ham bor. Asosan bular mana shu holatda novos olib turib, bizdagi o'sha 6-7 millionlik, 5 millionlik novoslardan olib turib, bu yerga tashlashib turib, yem boqishar ekan. Endi bu yerda yem arzonroq, shuni sifatida yaxshigina foyda qolar ekan. Bularga bizga nisbatan yem arzonroq hisobligiga anchagina foyda zo'r bo'lar ekan. Xo'p, yana bitta narsani aytib o'tib ketishdi. Agar novoslar turmayapti desam, novos agar yaxshi semiray turgan bo'lsa, oldiga borsang ham turmaydi deb aytib o'tib ketishdi. Har bitta novos zanjirga boylangan. Xo'p, bir-biriga hech qachon xalaqit qilmaydi. Xo'p, arqonga boylanganlari ham bor, mana bo'ynidan o'tkazilgan ikkala tomonga. Unga ham, bunga ham bir-biriga xalaqit qilmaydi. O'rtada yemini bemalol yeydi va mana shunday suvini ichadi. Oho, to'g'risi menga molxonamiz juda ham yoqdi. Sifat bo'yicha qarang. Tozalov uslublari bu yerda mana shu holatda. Xohlasangiz somon, xohlasangiz pichan, mana shu holatda berasiz. Ha, e'tiborli jihati aytib o'tganimizda o'sha suvga hech qanaqaligi paqirlab, shuncha novosga berib o'tirmasdan kranni ochasiz, bu yerda mana hop beton mana quyilgan va undan so'ng mana yoniga yana uklon qilingan o'rtadan oqish uchun. Agar bilinmay turgan bo'lsa, narigi tomon juda ham balandda turibdi, uklon shaklida. Shuning uchun juda ham emas, nomiga ukloni bor, sababi suv bu yoqqa ham oqib mavodi tugagandan so'ng chiqib ketishligi uchun. Bu tomoni o'sha kichkina buzoqchalar uchun, qo'xirlari ham kichkina, joylari ham maxsus kichkina. Xo'p, mana uni aytdim, yozgi holatga ventilyatsiyalar ishlab turadi, u yoqqa bu yoqqa qilib derazalar ochiladi. 32 ga 18 lik joyda mana hozir mana shu tartibda 4 ta ventilyator o'rnatishgan ekan va undan so'ng u dimoxod bitta tepaga havosini tortib turish uchun. Hid havosi o'zi mana unda ham chiqib ketadi aslida, lekin baribir uni ham qo'yishgan ekan. Mana shu tartibda do'stlar, agar siz ham mana shunday molxonalarni qurmoqchi bo'lsangiz, qaydadir sizda maxsus joyingiz bo'lsa, molxona qursangiz bo'ladi. Mana odam yurish uchun
1-1,5 metrli. 1-1,5 metrli va o'xirlarni moslaysiz. Mana shu tartibda mollarni sekin yemlarni olib, hamma o'tlarni bosib olganingizdan keyin mana shu tartibda sekin boqsangiz bo'laveradi. Endi bular kunjarada boqar ekan. Yozgi holatga ham kunjara beramiz deyapti. Bizga o'xshab sales berish degan narsa yo'q ekan bularda. Chunki sales unaqanga aliy qilinmagan ekan. O'g'oslarimiz qarang, o'g'oslarimiz ko'z tiymasa, bizni ham chiroyli semirishibdi. Xo'p, O'zbekistonga holatiga bu yerdagi bilan bir xil tartib boqish. Faqat hozir yana bitta molxona bor. Uni ham ko'rsataman. U sal boshqacharoq. Bu yerdagini mana hozir sizlarga asosiy molxona qurilish tartibiga sizlarga ko'rsatib beryapman. Gungi ham pulda buni. Xo'p, mana do'stlar, imkon qadar sizlarga tushuntirib borishda davom etdim. Videoni ko'rib borishda davom eting va hozir mana narigi molxonamizni ham albatta ko'rsatamiz. Xo'p, bu yerga undaqa ham qo'yib ketishgan ekan. Mabodo ehtiyot, bo'ynidan bir dona o'tkazmoqchi bo'lsangiz, hoshinga halqaga o'tkazib qo'yib qo'yishingiz mumkin. Zanjirga ikkala tomonga ham qilmasdan bittaga qilishingiz mumkin. Buni arqonga ham boylashingiz mumkin bemalol. Mana qadrli do'stlar, xo'p, ikkinchi molxonamizga o'tdik. Bu akamiz endi jichich boshqacharoq variantda boqishar ekan. Bu hozir mana tort, haqiqiy tort misolida turgan, tayyorishi boshida shunday jarayonda qilishgan ekan. Endi bular jichich boshqacharoq deganimizni sababi xo'p, mana kunjara, un kepak, kepak deyiladi, o'sha bug'doydan chiqqan. Makkani o'zi, mana yana kunjarada makkani, xo'p, maydalangan uni va undan keyin kunjara, yana kepak va yana kunjara. Mana shu holatda bitta novvos uchun xo'p, 8 kilo bir kuniga, bir sutkasiga 4 kilodan ertalabga 4 kilo, kechqurunga 4 kilo. Va o't nech kilodan taxminan to'g'ri keladi? 3 kilo, 4 kilo. Ha, ertalab kechqurungiz. 30 ta buqaga 3 dona press olasiz xolasa. Ertalabga. Ertamangi 3 ta kechga. Kechqurungi 3 ta. Demak, 30 ta novvosga, xo'p, 4 kilodan mana shu yemni beradilar ertalabkisiga va 3 ta pressni shunday bo'lib beradilar. Uni yegandan so'ng suvni berasiz bo'ldi. 50 ta. Suvni berib shunday bo'ldi. Mana shu holatda mana o'sha tayyor holati aralashgan o'sha mana o'sha aytib o'tganimizdek hammasi mana shu yerda. Voy, yema mana shu holatda berishar ekan. Mana shunday tayyorlab olib, shunday ketmonda chovib-chovib turib olib, to'rt holatida mana shunday berishar ekan. Mana qadrli do'stlar, bu yerda ham xuddi o'sha tartibda mana o'xir mana shaklda. Xo'p, aytib o'tganimizdek, bu yerda faqat bir qator mana endi novvoslarni terib qo'yilgan. Shundoq mana tepasi o'txona, pastda mana ko'rib turganingizdek oddiy molxona. Xo'p, molxonamiz 5 metrdan iborat. Bu yog'i esa 50 metr ekan. Endi siz xohlasangiz 10 metr qurishingiz mumkin. Yozgi holatga mana har 2 metrga bittadan ventilyator o'rnatishgan ekan. Xo'p, krandan suv chiqadi, suvni shu yerdan yedi. Ertalab kechqurunga 4 kilodan, har bitta novvos uchun 4 kilodan boyagi ko'rsatgan yemimizni solishadi va orqasidan mana shu 30 ta mol uchun 3 dona pristi bo'lib beraman. Har bir 10 dona mol uchun xo'p, 1 dona pristdan to'g'ri kelyapti. Somon yoki shunga o'xshash o'tlardan. Bo'ldi, shu bilan mol mana shu holatda kechgacha yotar ekan. Kechqurunga yana bir xuddi o'sha tarzda 4 kiloni berishadi va somonni solishadi. Birinchi yemni berishadi va suvni berishib, orqasidan keyin shunday o'tlarini tashlab bu yerga mana shunday holatda novvoslar kavshanib ertalabgacha yotaveradi. Ertalab yana xuddi shu holat takrorlanadi. Bularda faqat bir tomoni yaxshi ekanki, bir yilda 3 marta novvoslarni yangilashar ekan. Asosan ozg'in 1 yoshdan o'tgan. Ta'kidlab o'taman yana bir marta, 1 yoshdan o'tgan. Hali kuragi chiqmagan, mana shular hammasini kuragi chiqmagan novvoslar. G'aychab, chunki ozg'in novcha novvoslardan olib turib, keyin bularni mana shu tarzda boqib yemlashar ekan. Hali bularni hech qaysini kuragi chiqqan yo'q deyishdi.
Ana o'sha novoslarimiz hammasi joyida bir qator yotibdi. O'sha molxonamiz qurilish tartibi xuddi shunda mana uklon shaklida g'ish terilgan va mana yerda latok. Bu yerda latokni uklon qilishibdi. Sababi hop, mana yer baland bo'lsa sal narog'i chuqur. U yerga o'sha sidiklar to'planadi va undan tarzida bu yoqqa o'tkazib yuborishadi. Hop. Jigar qurtiga, har xil bitkanalarga ikol qilamiz deyapti va shundan so'ng vitaminlar, har xil vitaminlarni ikol qilamiz, bo'ldi. Bunaqangaligi har xil yana bir boshqalarga ikol qilmaymiz. Asosan jigar qurti veterinar o'zi bilar ekan. Jigar qurti va shu bitkanalar yopishmasligi uchun o'sha ikollari qilinar ekan. Bo'ldi, boshqa hech qanday ikol yoki boshqa narsa shartmas. 4 kilodan 8 kilo yemaydi bitta novvoz va shu bitta pressni 10 tomonga bo'lib, mana shu holatda molxonalarda qurib, mana mollarni boqishyapti ekan. Hozir ana u tomonda ham bor kattalar, hozir ko'rsataman. Endi mana bunisiga kiradigan bo'lsak, hop, 1 metr darvoshka. Bu ham xuddi 5 metrdan iborat. Xo'p, 70 yo 80 mana o'xir uchun maxsus mana shunday joy. Maxsus o'xir uchun va baylash uchun mana shunday joylar va u yoqda latokcha, sidiga va bo'qini olib tashlash uchun. Ha, tepasiga ahamiyat beradigan bo'lsangiz, qamishdan mana shunday hop, oftob o'tmasligi uchun, dim bo'lib ketmasligi uchun mana shu holatda qilishgan ekan. Ha, qishki holatga esa salofan bilan yopib tashlar ekan. Mana shu holatda novoslarni boqishib, bu yerda sal kattaroqlari boqilar ekan. Juda kattaroqlari bor, mana yoshlari o'zi kurashchi chiqib bo'lganlar. Nari tomonda lekin kurashchi chiqqanlari umuman yo'q deyishdi. Hali hammasi har 4 oyda uzi novos almashadi. 3 oyda uzi yetiladi deyapti. Mana shu variantda bersak. Ertalabga 4 kg va ozgina somon, suv, kechqurunga yana xuddi o'sha tartibda 3 oyda novos yetilib, uzi semizgina bo'lib. Tanlashda faqat shu aytib o'tganimizdek, ozg'in novchasidan olishar ekan. Bo'ldi. Shoqi yoki parodasiga umuman ahamiyat berishmas ekan. Novoslarimiz kerak bo'lsa, mana hozir bu yerdagi novoslar o'rnidan turgisi ham kelmayapti. Yemini beriladi, tozalanadi tagi. Bo'ldi, mana shu holatda kechgacha yotar ekan. Mol qancha ko'p yotsa, shuncha ko'p semiradi. Demak, u mol mana oldida yurgan bo'lsa, hozir men turgan yo'q, mendan cho'chib yoki boshqa bo'lib. Chunki mol mana shu o'rnidan turmasa, demak, yaxshi yitirgan, yaxshi semiray turgan hisoblanar ekan. Mana mashinaqangi novvoz boqish yo'llari. Sizlar ham buni albatta O'zbekistondami, boshqa joydami, qayerda bo'lsa ham ozgina o'rniga olib, mana shu boqish tartibi bo'yicha boqsalaring juda zo'r bo'lardi. Shu yergacha ko'rganlaringiz uchun rahmat. Like bosishni albatta unutmang. Videoni ko'rganlaringiz uchun rahmat. Kanalimizni mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yib, esingizdan chiqmasa obuna bo'lib qo'yish. Novvozlarga ko'z tegmasin.